Nima gap? Nega ishxonam yoniga kelding? Sizda gapim bor edi. Nima gap? Faqat tezroq gapir. Ishga kirishim kerak. Men homilador ekanman. Hilola, ciddi gapiryapsanmi? Ha, Samat aka. 2 haftalik bo'pti. Qo'shni opam hamshira bo'lib ishlaydilar. Ularni tekshirtirdim. Hozir shu yetmay turdi endi. Samat aka, endi nima bo'ladi? Dard bo'ladi, balo bo'ladi. Nechi marta aytganman senga saqlanish kerak deb. Lop etib homilador bo'lib qolaveradimi? Men qayoqdan bilay? Bunaqa bo'lishini tush ko'ribmanmi? Baribir menga uylanasiz ko, to'g'rimi? Hozir shu gaplarni gapirishing shartmi? Yosh bolaga o'xshaysan. Asabimni egovlaysan doim. Ekeli. Ha, engashib, engashib sipirsangiz bo'lmaydi-ba? Assalomu alaykum. Muncha g'udeb sipirasiz. Bir qilgan ishingiz qovushim siz, odam g'ash keladi-ya. Undan keyin men qarang. Samajon qarang. Yoningizda ukangizga o'xshaydi-ya. Men hayronman. Samajon o'zi ozg'ingina qizlarni yaxshi ko'rardi. Qana qilib sizga uylandi, hayronman. Ha, bunda parxiz qilsangiz bo'lmaydimi? Ha? Qachon qarasa og'iz tinmaydi. Ko'vish qaytarganingiz, ko'vish qaytargan. Endi homiladorlik paytida mayli, u bu narsa yegisi kelgandir dedim, indamadim. Lekin tuqqandan keyin ham yana davom etyapti-ya ko'vish qaytarishingiz. Oyjon, hozir bolangiz omon-ku, shunga qornim tez ochib qolyapti-da. Bolani bahona qilmang. Bitta sizmi bola ko'rgan? Hamma bola tuqqan, emizgan. Lekin sizga o'xshab bunaqa sevirib ketmagan. Tavba qildim. Yo, ali desa bali deb turadi, tavba qildim tag'in. Xo'p deyishni bilmaysizlar-ya. Bo'ldi, qo'lingizni yuvingda, ovqatingiz tayyorlang, hozir Samajon kelib qoladi. Xo'p. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Tayyormi? Hozir bo'lam, yaxshi keldingmi? Assalomu alaykum. Assalom, yaxshimisiz? Onaginam? Yaxshim, qarang, charchamasdan. Rahmat. Yaxshi keldingmi? Qarang, Ilohim, tishni qotirjamiz. Alloh. Olib keling ovqatingizni. Hozir, oyijon, hozir. Aytaram, shu zaladi. Qorningiz ochib ketgandir? Qorin ochishi gapirmang. Qara, hop, pishillab ish qiladi, pishillab. Ol bolam. Palovmi? Ha, ol. Oy, Xudoyim. Qani, ol bolam, qoning ham ochib ketgandir, oloqa. Qa, olinglar. Hey, kelinjon. Muncha sabringiz yo'q-a? Hali hech kim boshlagan yo'q. Shunchalik kechgachangi och qoldingizmi? A? Oyi, Madinani uxlatgandim. Bir pasda uyg'onib qoladi. Shuning uchun uyg'onmasdan oldin yeb olganim yaxshi edi. Hey, bolani bahona qilmay. Ovqat deganda shoshilmaydi. Shoshilib yesa hazm bo'lmaydi. Hazm bo'lmagandan keyin semiradi odam. Nonni kamroq ye. Non semirtiradi odam. Voy, tovba qildim. Xo'p bo'ladi oyijon. Ayol kishichi kamroq non yeyish kerak. Shunga ham aqlingiz yetmaydimi? Gapirsan ham. Mohi, oyim to'g'ri gapiryaptilar. Endi senga qayg'urganlar uchun shu gaplarni gapiradilar. Aytganlarini qilavergan, kam bo'lmaysan. Xo'pmi? Xo'p. Ana, bolangiz yig'ladi. Boring, keyin ovqatingizni yersiz. Chaqin-chaqin boring. A, tezroq boring, hozir qattiqroq yig'lab boradi. Sizda gapim bor edi. Nima gap? Faqat tezroq gapir. Ishga kirishim kerak. Men homilador ekanman. Nima?
Hilola ciddi gapiryapsan mı? Ha, Samat aka. 2 haftalik bo'pti. Qo'shni opam hamshira bo'lib ishlaydilar. Ularni tekshirtirdim. Alo, Hilola nima gap? Men ishxonangizga keldim. Eshik ortida turibman. Nima? Bo'pti, hozir chiqaman. Yaxshi keldingiz, Mahbajon. Ovqatingiz tayyormi? Haligi tushlikka ozgina vaqt bo'lgani uchun Oyjon. Endi hozir uniyman ovqatga. Ana. Simbolaxon. Bizni kelin shunaqa. Eh, doimi. Chaqqan-chaqqan harakat qilmaydi. Bilmadim. Onasi ham ezmalanib tuqqan shakl edi. Oyjon, shu gaplar kerakmidi? Bekorga xafa qilib qo'ydingiz. Xafa bo'ldilar. Xafa bo'lsa bo'lar. Haqiqatni aytdimmi? Ro'zg'or but bo'lsa, ovqat qilib qo'ymaydim. Oyjon, shu desangiz, ertadan keyin opam qizini chiqarayotgandilar. Voy muborak bo'lsin. Rahmat. Baxtli bo'lsin. Rahmat, aytganingiz kelsin. Shunga to'yga boraman. Menga anavi tilla trusingiz bor-ku, yangi olganingizchi. O'shani berib turing. Anu qimmatini. O'sha. Yaxshi, berib turaman. Lekin ehtiyot qilib taqib keling, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, ajon. Keyin haligi yana bir narsa so'rmoqchi edim. Mayli, so'ray. Yig'ib qo'ygan pensiya pullaringizdan ham bormi? Hali pul ham kerakmi? Ko'p emas, atiga 100 dollar. Atiga 100 dollarmi? Voy, pul sizdan aylansa. Men hozir. Rahmat, ajon. Samat aka, siz bilan qachon jiddiyroq gaplashib olamiz? Nimani gaplashamiz yana? Hilola. Mening ishim juda ham ko'p. Nega ishxonam yoniga kelasan? Bizni hozir bu yerda birga ko'rsa nima bo'lishini bilasanmi? Qachongacha menda uyalib yashaysiz? Ha? Qachongacha bekitasiz? Seni yaxshi ko'raman, dunyoni olib beraman degan va'dalaringiz qani? Mana, men homiladorman. Endi tug'ilajak farzandimiz haqida o'ylarsiz. Jag'ingni yop, ahmoq. Hozir birov eshitib qolsa nima bo'ladi? Eshitsa eshitaversin. Men endi qishloqqa qanaqa qilib boraman? Siz tezroq sovchilaringiz jo'natmasangiz, meni qornim bilinib qoladi 2 oydan keyin. Qanaqa gapni tushunmaydigan qizsan, Hilol? Nima, men biror joyga qochib ketyapmanmi? Yo samolyotga o'tirib uchib ketyapmanmi bir joyga? Butun ko'chaga ovozingni ko'tarib shu gaplarni gapirishing shartmi? To'xta. Gapirma. Men hozir ichkariga kirishim kerak. Yaxshisi sen hozir bor. Men ishdan keyin kvartirangga boraman, bafurja gaplashamiz. Tushundingmi, bora qol. Do'konalarim kelgan, u yerda gaplasha olmaymiz. Mayli, bo'lmasa tashqariga chiqasan, ko'chada bo'lsa ham gaplashib olamiz. Bo'ldimi? Endi ket. Bu yerga boshqa kelma. Tushundingmi? Meni u bukimlardan surishtirib ham o'tirmagin. Tezroq bora qol. Oyjon. Oyjon. Yo, bu yoqqa ketyapsizmi? Ha. Nevarangiz ichkarida uxlayapti. Shunga qarab tursangiz, tikuvchiga o'tib kelmoqchi edim. Tikuvchiga? Ha. Mahallam boshlig'i tikuvchi bor-ku, o'shanga tashab kelardim, ruxsat bersangiz, Oyjon. Tavba qildim. Turgan bitganingiz tashvishasiz-ya.
Bunda oğlumu topkendi, rejeksiz bulmaydı mı? Ha? Likke, likke, çevarike katlamazdı. Bolesi bir son pülü yitikkenim yok. Materyali oyun verdiler. Ha? Çevarge çi? Çevarge kayırdan omak çiziz. Osmondan çiğadı mı? Ya sizi kadı komatizge şayda bulup tekin gitki beradı mı? Ha? Uzunma azgin yığıp koygen pülüm boruydu hocam. Vay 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 vay. Yığıp koygen pülümüş. Ya bir adı işler mi deyiz? Yığıp koyasız. Oğlum bergen pullarını yığayetkendir sizde. Hocam, benim azgini düşüneyim. Uyge kibirçkem kule kireku. İskilerini kiyamasam. Vay dat, bu kelini dastıdan dat. Yet tövbe kıldım. Canım geteydiz. Sen azı şehre kettin kılın. Uşanda tarkip kaldı demeysiz. Lepenle bir işi eplemeysiz. Hiç kanakı çevar yok. Hiç kanakı tiş yok. Bari. Yıkan pullar dizem ben yapacak beni. O zaman rejek olamam. Bari. Hop. Her lepenle mi yurdak yok sen iyi git. Anak tişörtler değil mi oğuzu? Ne mi? Neyin geç almayapsız mı? Gap iş onuş iş olmazlık diyemez. Endi nima qilishimizni bilishimiz kerak. Nima qilardik? Endi tezroq menga sovchingiz jo'natishingiz kerak. Og'zing bir chetidan lop etib chiqib ketaveradi. Oson ekanda. Men bo'ydoq yigit emasman. Sharta senga uylanib oladigan. Men uyda xotinim bor. O'zingiz. Xotinimda ko'nglim yo'q. Uni ko'rsam ko'nglim aynaydi. Faqat seni yaxshi ko'raman, sen bilan bir umr yashash orzu qilaman degandingiz-ku. Yolg'on gapirgan ekansiz-da. Yolg'on emas. Rost gapirganman. Lekin bu juda ham tez bo'lib ketadigan ish emas. Buning uchun vaqt kerak. Samat aka, men sizni yaxshi ko'raman. Sizga bog'landim. So'zlaringizga ishondim. Endi qat'iyatsizlik qilmang. Nima bo'lganda ham ortga yo'l yo'q. Bo'lar ish bo'ldi. Agar tezroq turmush qurmasak, men charmanda bo'laman. Dadam meni oq qiladilar. Menga biroz vaqt kerak. Yana qancha vaqt kerak? Xotiningiz bilan ajrashing bo'ldi. Shu ishni hal qiling. Nimaga ovqat shor qilding? Nimaga ishni ochganimda och o'tirishim kerak? Bor yo'q ko'zimdan. Boraga qara borib. Bo'ldi, qo'ni qo'shli eshitadi. Kim? Asabingni buzma. Bu chevarga ketayotgan ekan. Yubormadim. Ha, to'g'ri-da. To'ydan oldin qancha qalin pul berganmiz. Sarpolarga, chevarlarga pul berganmiz. Ha, turibdi bir sanduq ko'ylaklar. Kiysin o'shalarni. Ye. O'sha chevarga yubormaganim uchun ovqatda ataylab sho'r qilgan. Voy atta. Meni odamla qiz bermasdi ya. Meni qizga tegmasdi ya senga. Sas shoshib qo'ydik deymanda. Qoninga mochgandira. Tuxum qovurib beraman hozir, shoshmay tur. Asabingni buzma. Hozir tuxum o'zim qovurib beraman, o'xshadi. Sen hali oyimga gap qaytaradigan bo'lib qoldingmi? Ularning gaplaridan chiqadigan bo'lib ketdingizmi? O'zgarib qoldingmi? Hali ovqatni ataylab sho'r qiladigan bo'ldingmi? Ha? Sho'r qiladigan bo'ldingmi? Ha, shunaqa bo'ldingmi? Samat aka, nimaga urasiz? Boshqa qaytarilmasin, tushundingmi? Xo'p, xo'p, Samat aka bo'ldi. Bo'ldi. Nega jimsiz? Yarim soatdan beri kuzataman. Hech narsa demaysiz. Nima bo'ldi?
Miyam qovlab ketdi. Muammo bormi? Albatta bor. Qorningdagi bola juda katta muammo. Samat aka, shu gapni siz gapiryapsizmi? Menga sevgi sor qilayotganingizda, yo'limdan chiqib sovg'alar berayotganingizda shu muammo haqida o'ylamaganmidingiz? Sen noto'g'ri tushunyapsan. Sizga tushunmay qoldim Samat aka. Homiladorligim aytganimdan biri o'zgarib qolgansiz. Avvallari har kuni telefon qilardingiz, bo'lmasam SMS yozardingiz. Menga to'g'risini ayting, yoki qo'rqayapsizmi? Nimadan qo'rqishim kerak? Mas'uliyatdan-da. Qilar ish qilib qo'yib, endi bo'yin tovlayapsizmi? Shilola, bu nima deganing? Oxirgi kunlar o'zingizni tutishingizdan shunaqa o'ylab qoldim. Sen kalta o'ylayapsan. Uylanish, xonadonga kelin olib kelish. Bu bitta mashinani haydab kelish emas. Xotinim bilan shartta ajrashib ketishim mumkin. Lekin meni bolam bor. Shuni tushunasanmi? Meni qornimdagi bolamchi? U ham sizniki yoki ko'chada orttirganmanmi? Samat aka, o'sha bolangizga qo'shib meni ham tug'ilajak farzandim o'ylashingiz kerak. Hilola, shu xomlani oldirib tashlay qolgin. Shunda hamma muammolarimiz hal bo'ladi. Nimalar deyapsiz? O'ylab gapiryapsizmi? Bu meni birinchi xomlam-ku. Keyin men boshqa xomlador bo'lamasligim mumkin, shuni bilasizmi? Bu gapingizni boshqa gapirmang. Hech qachon bolamni oldirmayman. Bu sizga o'yinchoq emas. Hilola, hozir buni yo'llari ko'p. Lazerni operatsiyami? Ha? Samat aka, bu sizning zurriyodingiz. Odamlar bolaga yetolmayapti. Ertaga buni tug'ilmasdan nobud qilsak, ikkalamiz ham uvoliga qolamiz-ku. Samatjon qaynimam, rosa yomon uribdi-ya. Siz ham qattiq gap qaytargan dursiz-da, ovsin. Qattiq gapirmadim. Mayli, qo'ying, eslashni xohlamayman. Bularni o'zi zoti qaysar. Mana men erimni yo'lga solgunimcha bo'larim bo'lgan. Ovsin, siz siqilmang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Xo'pmi? Yana bolangizni olib shartta uyingizga ketvormang. Qishloqqami? Qayerga sig'aman? Ikkala akam ham oilasi bilan yashasa, men ularni bag'riga sig'amanmi? Hech qachon sig'maman. O'lsam, o'ligim shu uydan chiqadi. Eh, opajon. Sizlar shaharlisizlar-da. Unchalik bilinmaydi. Lekin qishloqdagi gap-so'z juda ham tez tarqaydi. Meni otam rais bo'lgan. Qizi bitta bolasi bilan erdan qaytib ketdi degan dashnomni ko'tara olmaydilar. Moqchehra. Hozir hech kimga oson emas. Samadjon o'zi yaxshi yigit, to'parmon, tutarmon. Ha, endi siz ham o'zingizga mundoq qarang. Chiroyli kiyinib yuring. Eng asosiysi eringizga shirin gapiring. Sizga juda ham havasim keladi. Sizga o'xshab qaddi qomatni asriy deyman-u, lekin utala olmayapman. Chiroyli ko'ylaklar kiying deysiz. Kecha ko'chaga boraman desam, oyim ruxsat bermadilar. Bog'chehra, ruxsat bermaydigan qaynona bo'lmaydi. Ko'ndira olmaydigan kelin bo'ladi. Siz so'rashni yo'lini bilmagansiz. Qanaqasiga? Obbo, biram soddasiz-da, Moqchehra. Siz nima degansiz? Oyjon, ko'ylak tiktirishga ketyapman. Bahonada sizga ham buyurtma berib kelaman. Darrov o'lchamlaringizni yozib bering, deganingizda olam gulistonida. Oyjon xursand bo'lib ketganlaridan sizni tikuvchiga ham yuborardilar. Siz ertalabdan kechgacha tikishlaringizni qilib, ko'ylaklaringizni bitirib kelardingiz. Siz nima degansiz? Faqat o'zimga ko'ylak tiktirib kelaman deb ruxsat so'ragansiz, to'g'rimi? Qaysi qaynonani jahli chiqmaydi? Menga aytingchi. Yosh kelin bo'lib turib, har kuni yangi ko'ylaklar kiyib yursa-yu, qaynonasi eskisi deb yursa. Shu to'g'rimi? Nega o'ylanib qoldingiz, Moqchehra? Yoki gapim noto'g'rimi?
gapingiz to'g'ri kuya, lekin oyjonga ko'ylak tiktirsam pulni kimdan olaman? Nega kulasiz? To'ymoq chehra. Men sizni soddasiz desam, bir ovsar ekansiz-ku. Faqat gapimga xafa bo'lmang, xo'pmi? Shunchalik ham esar bo'lasizmi? Qayerdan olardingiz? O'g'lidan yoki o'zlaridan olasiz? Qanaqa qilib olaman? Nima, ular menga pul berisharmidi? Qiziq gaplar gapirasiz. Siz pul olish yo'llarini, avrash usullarini bilmaysiz. Kechirasiz u, men sizga o'xshab rol o'yna olmayman. Men o'zimga to'g'ri odamman. Ko'rinib turibdi. Shunchalik to'g'riligingizdan avtoangoringiz nima bo'lgani? Hozirgi paytda sal ayyorroq bo'lish kerak. Odamlargacha soxta bo'lsa ham shirin so'zlilar yoqadi. Siz hali qaynonam rosa avrayotgansiz-da. Nima? Men ularni shu holiga yaxshi ko'rishim kerakmi? Yangi kelinligimda o'g'lini mendan qizg'onib boshimga ne kunlarni solganini siz ko'rmagansiz-da. Tishimni tishimga qo'yib chidaganman shu ilonga. Bu xonadonga kelin bo'lib tushganingizga 2 yil bo'lyapti. Hali ham oyjonning xarakterlarini yaxshi tushunmamadingizmi? Ular o'g'illarini kelinlaridan qizg'onadilar. Shunaqa it fe'llari bor. Voy. Rostdanmi? Bo'lmasam-chi, meni boshimga nima kunlar solmaganlar? Nima hunarlar ko'rsatmaganlar, moq chehra? Oxiri erim bilan bolalarimni alohida olib chiqib ketib qutuldim. Sizku chiqib ketdingiz. Tush bo'ldi, bo'ldi. Lekin men nima qilaman, ha? Qiynalib ketdim, qarang. Tush bo'ldi, bo'ldi, Salim. Bo'ldi, bo'ldi. Jonim, bolam, bo'ldi. Nima ishlar qilib qo'ydim. Bilib turib noto'g'ri yo'ldan yurdim. Endi turmushim nima bo'ladi? Hilolani yaxshi ko'raman, to'g'ri. U homilador. Lekin bu qizimchi? Undan ham voz kechamanmi? Nima ishlar qilib qo'ydim o'zi? Xudoyim, o'zing yo'l ko'rsat. Moq chehra bilan bir bahona topib ajrashishim kerak. Telefonni ko'tarmaysiz, Samad aka? Nima bo'ldi? Xotiningiz bilan gaplashdingizmi? Bugun qishloqdan oyim telefon qildilar, tezroq qayt deyaptilar. Men ertaga ketaman. Siz tezroq ajrashishga sudga ariza bering. Keyin sovchilaringiz orqamdan jo'nating, men oyimga tayinlab qo'yaman. Alo, Samad aka, meni eshityapsizmi? Nega jimsiz? Samad aka. Ariza dedimmi? Sovchilar. Bo'lishi mumkin emas. O'zi sezib yurardim. Samad akam o'zgarib qolgani bekorga emas. Endi nima qilaman? Sharmanda bo'ldim. Thank you.
Kelin. Hazır. Ha kelin. Hazır acan. Labbi acan. Samancan geldi, haberiniz yok mu? Ha çay payını tehlemişsin mi? Men tehlegen çaydan kore, sizi çayınızı yakış koradı oğluyuz. O siz damla vermemsiz daha acan. Bu ne diyeniz? Ha? Teliz çıkıp kaptı mı? Ya ki, maşuk hasta değerli versin. Men bilen çıraşıp bunlar güvenmek çeken. Esin cayda mı? Nimeler deyipsen? Aycan, menge basım otkaz günçeyçi, oğul izge karin. Karin mi? Suruşturin. Akır gibi etle uzgarı poletken sevabı şu eken. Bu işi mümkün emez. Ama ne? Mümkün eken ku? Gepleşin oğul izbile. Gepleşe bana mı? Samet! Samet! Ha oye? Berke! Ha oye? Nimalarni boshlab yuribsan? Qani, oldimga tush. Oldimga tush. Yur! Yur salam. Gulda oilang bo'la turib, begona qizga ilakish yuribsanmi? Oye. Nima oye? Samat aka, oilangizni o'ylamadingizmi? Men ku mayli, bolamizni o'ylamadingizmi hech bo'lmasa? Aslida hammasiga siz aybdorsiz. Men? Ha? O'zingizga qarab chiroyli bo'lib yursangiz bo'lmasmidi? Ha? Erkak kishi ailesinden omagan mehri ko'chadan qidiradi. Ayolidan omagan mehri ko'chadan qidiradi. Bildingizmi? Men Samat akani hurmatini joyiga qo'ysam, ertalab turib choylarini bersam, hovli supursam, oyna artsam, idish yuvsam, bolaga qarasam, so'kishlarga chidasam, oyjonning zug'umlariga chidasam, ko'ngliga yo'l topishga harakat qilsam, shuncha ish qilyapman, nima ish qilay axir? Ayting, a? Nima qilay mendan ortiq? Sen aytayotgan narsalar ayol kishining vazifasi. Oyjon, siz meni tushunmasangiz kim tushunadi? Siz ham ayol kishisiz-ku, to'g'rimi? Bola tuqqanimda qiynaldim. Oshqozonim buzildi. Davolanishim kerak. Lekin bola emizayotganim uchun hozir ukol dori ola olmayapman. Siz bularni juda yaxshi bilasiz, Oyjon. Lekin shunda ham meni kamsitib kelasiz. Qachongacha? Qachongacha? Bo'ldi qilgan. Hadi ming'irlab odamni asabini buzavermagan. Men asabingizni buzsam, siz hayotimizni buzyapsiz. Sarrachi bo'lsam, qadrim bormi meni? Beqadr bo'lib shu uyda xor bo'lib yashayapman-ku. Kim uchun? Siz uchun. Siz uchun, Samat aka, siz uchun yashab yuribman. O'zi meni ham kimdir eshitadimi, a? Eshitadimi kimdir? Kimdir hisoblashadimi, oyjon men bilan? Shu uyga kelinman. Bolangizni onasi, ayolingizman, Samat aka. Eshitdingmi? Xo'sh. Endi nima qilmoqchisan? Nima qilardim? Hilolaga sovchi qo'yishim kerak. Nima? Esing joydami? Xotin istiyor, xotin olmoqchimisan? Nima qilay bo'lmasa? Yo'l ko'rsating, oyi. Nimani ko'rsataman? Qilar ish qilib bo'lsan-ku. O'sha qizim ahmoq ekan. Ahmoq ekan. Oilali erkakka qaraydim, a? Oyi. Men uni yaxshi ko'raman. Nima? Yaxshi ko'rish? Oilangchi? Bularning hayoti nima bo'ladi? Hmm? O'sha qiz yosh qiz emas. Bo'lmasa sen bilan gaplashmagan bo'lardi. Oyi. Siz uni bilmaysiz. Shuning uchun yomonlamasangiz yaxshi bo'lardi. Vijdoning bormi o'zi? Oilangda nima ayb? Hmm? Yaxshilab o'yla. O'ylab ish qil. Tushundingmi?
Oycan, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Huzursiz? Nima bo'ldi? Xomush o'tiribsiz, tinchlikmi? Sarmazam bo'lmayapti. Boshim shuna og'irlab ketyapti, endi qo'rasiz. O'zingiz dorixonaga chiqib ketuvdi. O'shanga yarim choynak ko'k choy damlab keling, iltimos. Oycan, hozir choyni qo'yib turing. Menga pul zarur bo'lib qoldi. Shunga ozgina pul berib tura olasizmi? Pul? O'tgan safar tillalar bilan pul olib ketdingiz. Qaytaraman dedingiz. Hali qaytarganingiz yo'q-ku? Voy. Oycan, qiziqmisiz? Ha, qaysi ona bolasidan bergan narsalarini qaytarib oladi? Voy. Ana u bergan 100 dollaringiz bor-ku? O'sha urvog'am bo'lgani yo'q. Chet eldan, Erondan gilamlar olib keltiryapman. Uni ustiga pasud yuvadigan mashinalar olaman. Yana bir ikkita mayda chuda xarajatlarim bor. Shuning uchun pul yetmay qoluvdi. Tillangizni sotdim. Sotdim? Nega sotasan? Biror narsasini sotadimi? Voy, oycho'n. A nima bo'pti sotsam? Tillalarim tez joyiga qo'yib qo'y. Tilla pilla yo'q, oyi. Men uni sotib ishlatib bo'ldim. Aytayapman-ku sizga, uyga xarajat qildim. A siz ona bo'lib, o'g'lingizga biror marta yordam berdingizmi? Katta uyimiz remont qildik. O'zlari tun kun ishladilar, pul topdilar. Bolam, senga yordam kerakmi dedingizmi? Nima bo'lsa, kichkina o'g'lingizga tiqishtirasiz. Qachongacha ayirasiz ikkita bolangizni? Biror marta bir so'm pul berganmisiz? Vijdoningiz qiynaladimi o'zi, oyi? Oy, shuni siz gapiryapsizmi? Voy, qo'ynimda ilon asragan ekanman-ku. Va shunchalik o'zgardingizmi? Tez tillalarni joyiga qo'yib qo'ying. Qanaqa tilla, oyi, aytayapman-ku sizga, unuting u tillani. Aytgancha, derazalarga chet elni pardasini tiktiryapman. Uyim qasr bo'lish kerak. Orzu havaslarim katta, bilasiz. Uyimga kelgan mehmonni og'zi lang ochilib qolish kerak. Ey, bu yog'inga qarab yasatmaysanmi? Men qara. Tillalarimni qaytarib joyiga qo'yin. Bir tiyinam bermayman. Qani, ko'zimdan yo'qol. Yo'qol. O'zingizni bosib oling, qaynonajon. Bu nima qilganingiz? Sizni meni turtishga haqqingiz yo'q. Kelinlarni shuncha xo'rladingiz. Indamadik, chidadik. Kichkina keliningizni ham it kunini boshiga solyapsiz. Bechara miq etmaydi. Vijdoningiz bormi o'zi? Kichkina bolasi bilan nimalar qilmayapsiz unga? Men sizni oldingidek nog'orangizga o'ynamayman, tushundingizmi? Pullaringiz qayerda? O'sha joydami? O'zim turib olib ketaman. O'g'rimisan? A? Nega o'g'ri bo'lar ekanman? Shu paytgacha erimni topgan pullarni sovurdingiz-ku? Meni, bolalarimni bitta nonga zor qilib, ochnaxor qoldirgan kunlaringiz esingizdan chiqdimi? A? Agar hozir qing desangiz, baqir chaqir qilib butun mahallaga sharmandangizni chiqaraman, tushundingizmi? Bu ishingda qayt. Bundan keyin men ham, kichkina keliningiz ham chidamaymiz sizning xo'rliklaringizga. Tushunarlimi? Ha. Aytgancha pullaringizni olganimni hech kimga aytmang. Xo'pmi? O'zingiz sharmanda bo'lganingiz qoladi. Bu katta o'g'lingiz haqqi. Unday qilma. O'shani olib ketyapman. Unaqa. Siz Hilolamisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Haqiqatan ham bir ko'rganda havas qilsa arziydigan yosh chiroyli qiz ekansiz. Men moq chehraman. Samat akaning rafiqalari bo'laman. Lekin afsus. Erim endi sizniki bo'pti. Keling, o'tirib gaplashib olaylik. Keling. Nega bunday deyapsiz? Kecha telefonda hamma gaplaringizni eshitdim. Erim sizga qanaqa va'dalar bergan bilmadim-u, lekin sizda ham ayb o'tgandir. Men Samat akamni yaxshi ko'rib qoldim. O'z xotiniga, oilasiga xiyonat qilgan erkak ertaga sizga xiyonat qilmaydimi? Yana boshqasiga elakishib qolishdan qo'rqmaysizmi? Men hozir uyingizda janjal qilishim,
topalon qilib sochlaringiz yulib olishim kerak edi. Lekin dardim ichimda. Erim menda ko'ngli yo'q. Biroq vaqt o'tib hammasi o'zgarar. Har holda bizni bolamiz bor. Mana shu bolam haqqi hurmati. Oilamizni tinch qo'ying. Erimdan voz keching iltimos. Opa. Men Samat akadan homiladorman. Yetsiz. Samat akamdan voz kechish siz aytganchalik oson emas. Men Bokira edim. Orzulari osmon qizidim. Samat akamni sevib qoldim. To'g'risi, boshida ularni oilali ekanliklarini bilmagandim. Keyin bilib qoldim-ku, lekin voz kecha olmadim. Unda juda ham kech edi. Meni tushunyapsizmi? Kechiring meni. Oldimda boshqa yo'l yo'q. Nima qilishni ham, qayerga borishni ham bilmayapman. Agar shu ahvolimni ota-onam eshitsa, mendan voz kechib yuborishadi. Men ham oqli voz kechish xohlayman. Opa. Jon opa, meni kechiring. Avval boshida bilganimda edi. Men ulardan voz kechgan bo'lardim. İltimos, meni kechiring. Assalomu alaykum, hojon. Sizga nima bo'ldi? O'ylayman ko'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling bolam. Keling o'tiring. Hojon, yaxshimisiz? Hojon, meni kechiring. Shu paytgacha qadringizga yetmadim. Sizde mehribon, halol insonni kamsitdim. Qadringizni endi bildim bolam. Bolam, sen ham kechirib so'ra. Shunaqa halol, mehnatkash ayolingni qadriga yetmading. Aslida meni kelinim har qanday mehrga loyiq. Bilaman oyi. Meni ham ko'zim kech ochildi. Lekin endi kech. O'sha Hilola homilador ekan. Shu rostmi? Yo'q. Men hammasini hozir tushuntirib beraman. Eshitishni ham xohlamayman. Mohi. Oyjon. Qizimni tashlab ketgandim. Ha, ovqatlantirib yotoqxonangizga yotqizib qo'ydim. Rahmat, oyijon. Xo'p. Mohi. Oyijon. Men bu uyda ortiqchaman. Sizga yangi kelin keladi. Mohi. Nabiralar tug'ib beradi. To'g'rimi, Samat aka? Oyijon, mendan rozi bo'ling. Mohir. Siz ham rozi bo'ling. Mohchehra, bizi tashlab ketolmaysiz. Ketmang, Mohchehra. Dur, kechirim sana. Dur, qaytar. Mohi. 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 Ya Xudo. Gunohlarimni o'zing kechir. Farzandlarimni baxtli qil. Mohi. İltimos. Tashlab ketma. Samat aka. Men boya aytdim. Qizimiz uxlasa men ketaman. Unday qilma, iltimos. Xo'p. Xilolan taqdiri nima bo'ladi? Boya senga tushuntirmoqchi bo'lganimda imkon bermading. Men uni surishtirdim. Hammasini tayiga yetdim. U men o'ylagan oddiy sodda qiz emas ekan. Uni niyati butunlay boshqa ekan. Nima?
Doğru, men xato qildim. Men juda ham qattiq yanglishdim. Meni kechir. Endi seni hamisha qadrlayman. Senga, qizimga har doim mehrimni beraman. Hech qachon kamsitmayman. Sen, qizim, sizlar meni borlig'imsizlar. Aldamayapsiz? Yo'q.